Bobojon, men keldim. Ona qizim keldi maktabdan. Men hozir narsalarimni yig'ishtirib olay, uyga ketamiz, xo'pmi? Xo'p. Bobojon, aytishlaricha bizning tariximiz juda uzoq yillarga borib taqalar ekan-a? Ha, qizim. Bilsang, bobokalonlarimizdek buyuk allomalar hech qayerda yo'q. Bilaman, Bobojon, Amir Temur, Temur Malik, Bibi xonim, Tomariz, Jaloliddin Manguberdi, Bobur Mirzo. Bobojon, men buyuk ajdodlarimizni tarixi haqida bilishni juda ham istayman. Gapirib bering. Voy ona qizimay. Qiziqasanmi? Aha. Tomarizdek dov yurak, vatanparvar bo'lishni istayman, Bobojon. Xo'p. Aytib beraman. Yur. Malika Tomariz jasorati ikki daryo atrofi va oralig'ida yashovchi xalqlar tarixida o'chmas iz qoldirgan. Tomariz o'z yurtini qullikdan qutqargan dov yurak, jasoratli vatanparvar bo'lgan. Soylayotgan azim chinor yaprog'idir. Mozilardan sado bergan to'lqin to'lqin tutrog'idir. Tinglay hikmat soylayotgan azim chinor yaprog'idir. Mozilardan sado bergan to'lqin to'lqin tutrog'idir. Bu temirbek tuyog'idir. Temur Malikning oxidir. Tomarisning surog'idir, hamshiroqning nigohidir. Billa bog'lar chog'idir bu, o'zni chog'lar chog'idir. Yurtga boqsang Bibi xonim, surati ko'z oldida. Yerga boqsang saylik, turbati ko'z oldida. Kimga boqsang boburining, shiddati ko'z oldida. Oyga boqsang yuzlarida, orzu umidlarida qidir. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor. Beshigingda Tomariz, har uyda boburing bor. O'zbek degan noming bor. Ganda oy tolar, toy chog'laring ham toy bo'lar. Maysalar bug'doy bo'lar, bug'doylaring shirmoy bo'lar. 15 deganda oy tolar, toy chog'laring ham toy bo'lar. Maysalar bug'doy bo'lar, bug'doylaring shirmoy bo'lar. Jilg'a uyg'onsa agar, 15 deguncha soy bo'lar. Senga kuch bergan bobolar, xoki yutproqdir. Belni bog'lash chog'idir bu, o'zni chog'lash chog'idir. Ring bor, g'ururing bor, oring bor. Beshiging
Temur bek toyaqdir Temur malikning oxdir Tumarisning suroqdir Hamshiroqning nigohdir Belni bog'lash chog'idir bu O'zni chog'lash chog'idir O'zbek degan noming bor G'ururing bor, oring bor Har beshikda tumaris Har qo'yda boburing bor O'zbek degan noming bor G'ururing bor, oring bor Beshikda tumaris Har qo'yda boburing bor Har beshikda tumaris Har uyda bobring bor. Bizning havas qilsa arziydigan buyuk tariximiz bor. Havas qilsa arziydigan ulug' ajdodlarimiz bor. Ajdodlarimizning yorqin xotirasini asrab, avaylab qalbimizda, yuragimizda abadiy saqlaymiz. Va men ishonaman, havas qilsa arziydigan buyuk kelajagimiz, buyuk adabiyotimiz va san'atimiz ham albatta bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Begin now.